Assalomu alaykum, hurmatli magistrlar. Mana keyingi mavzuyimiz bu bojxona tizimida ishlatilayotgan axborot texnologiyalari va bojxona tizimidagi organlar foydasi o'sha zamonaviy raqamli texnologiyani ishlatish. Bugun 4-chi mavzuyimiz. O'zi bu mavzuning maqsadi o'sha bojxona nazorati amalga oshirishda zamonaviy raqamli texnologiyalar, axborot tizimlari va texnik vositalarni qo'llanish haqida bilimlarni sizlarga o'rgatib o'tishdan iboratdir. O'zingizlarning xabaringizlar bor, o'sha 93 yildan boshlab bojxona qo'mitasi o'zini tizimida olib o'tilayotgan barcha tovar va transport vositalari bojxona nazoratiga o'tish hamda o'sha paytdan boshlab bojxona axborot zamonaviy axborot texnologiyalarini qo'llash, yangi texnikalar olib kirish bo'yicha juda ham katta ulkan ishlarni olib borildi. Endi oldingi darslarimizga o'xshab ma'ruzani rejasini olib o'tamiz. Buni birinchisi bu bojxona nazoratida qo'llanilayotgan zamonaviy raqamli texnologiya va texnik vositalar va ularning turlari. Ikkinchisi bojxona maskanida axborot tizimlar tezkor diagnostik texnik vositalarni qo'llash. Uchinchisi yuk transportlarida sir joylarini aniqlashda maxsus qurilmalarni ishlatish. To'rtinchisi jismoniy shaxslarning qo'l yuklarini nazorat qilish va beshinchisi narkotik va psixotrop vositalarni nazoratga amalga oshirish usullaridir. Bitta biz bundan oldin aytib o'tganimdek, bojxona nazoratidan o'tkazishda o'sha raqamli texnologiyani tasdiqlash. Xabaringizlar bor, mana o'sha 2016 yil 21 apreldan o'z kuchiga kirgan bojxona kodeksida ham ushbu axborot texnologiyalari, raqamli texnologiyani rivojlantirishga katta e'tibor berilib, o'sha bojxona kodeksida ham muayyan bir ta'riflar berilib o'tilgan. Endi men bu yerda slaydni ko'rib o'tganlardek, avtotransportni boshqarish tekshiruv zonasini men sizlarga ko'rsatib o'taman. Endi bu nima uchun axborot texnologiya zamonaviy axborot texnologiyalari yangi yangi uskunalarni qo'llash O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasiga e'tibor berilayotgani bu yana mintaqaviy xavfsizlikka bog'liq bo'ladi. Ana O'zbekiston Respublikasi bojxona organlari O'zbekiston tashqi savdo eng muhim yo'nalishlardan biri mintaqaviy xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash hamda yonimizdagi qo'shnilar bilan tinch sotuv yasash, terrorizmga har qanday ko'rinishda qarshi kurash olib borishdan iboratdir. Endi bojxona nazoratini tavsiflari betta berilgan, betta eng asosiy vazifalardan biri mana Islom Karimov nomidagi xalqaro aeroportda ham yangi uskunalar olib kirilgan, chunki olib kirilayotgan barcha tovarlarni bojxona huquqbuzarlarga hamda ularni o'z vaqtida o'tkazish hamda respublika olib kirilayotgan barcha tovarlarni tekshirishga e'tibor berilgani uchun bitta juda ham katta ishlar olib borilgan. Mana birinchisi ko'rsak, rentgen tekshiruv texnikasi, keyingisi bu inspektsion tekshiruv majmualar, bojxona qidiruv va tekshiruv texnik vositalari, bojxona nazoratini obyektlarining ichida namunalar olish texnik vositalari, potensial predmetlarni tezkor diagnostikasi, tovarlarni tezkor tavsiflash texnikasi, bojxona rasmiylashtirish texnikasi hamda bu barchasini audio video magnitofonga yozish nazorat qilish texnikasi hisoblanadi. Mana bu slaydimizda ko'rish mumkin, o'sha bojxona nazoratining texnik vositalari bilan sinflash ko'rsatib o'tilgan. Endi oxirgi paytda mana bojxona nazoratini tez va sifatli o'z vaqtida o'tkazish uchun o'sha bojxona kodeksida ham hozirgi paytda o'sha barcha postlarda o'rnatilgan yangi texnologiyalar bilan barcha tovar va transportlarni tez-tez o'tib boryapti.
Oxirgi paytda juda ham katta o'zgarishlar bo'ldi. Mana oldingi paytda 3 yil oldin bizda qizil va yashil koridorlar bo'lmagan. Hozir yashil koridor bor, qizil bu o'zi deklaratsiya qilingan tovarlar qizil koridordan o'tib o'tiladi. Mana bu yerda ham sifatli o'tkazishni qo'yilgan masalalardan bittasi bu yana bir marta ta'kidlab o'taman, zamonaviy raqamli texnologiyalar ko'rikdan o'tkazishda rentgen texnikasi, nozirlik ko'rigidan o'tkazish majburiyatlari, qidiruv texnika vositalari va qiyoslash texnika vositalari. Endi hurmatli magistrlar, mana bu yerda ko'rikdan o'tkazish foydalangan rentgen texnikasi, bu yerda ko'rib turibsizlar, fluoroskop bu yangi, ya'ni rentgenda ekranda barcha olib o'tirilayotgan tovarlarni ko'rish mumkin. O'zingizlar xabaringizlar bor, mana bojxona qo'mitasi barcha postlarda o'sha rentgen apparatlari o'rnatilgan. Barcha olib kirilayotgan tovarlar o'sha bojxona nazoratidan albatta o'tkaziladi. Uni o'tkazish tezroq, ya'ni hozirgi zamon texnikasini olib qo'yilganda tezroq o'tish va shartlarini qanday shaklda o'tkazishi va o'sha olib kirayotgan tovarlarni qonuniy olib kirayotganmi, noqonuniy olib kirayotganmi, o'sha yerda bojxona nazoratida o'tkaziladi. Endi bu yerda nozirlik ko'rigidan o'tkazish deganda bu yengil avtomobil, mikroavtobuslar, pritseplar, 3 tonnagacha yuk tashuvchi transportdan ko'rikdan o'tkazish texnik vositalari. Agar xabaringiz bo'lsa, o'sha barcha tashqi iqtisodiy faoliyat postlarida yengil texnik apparatlar olib kelgan, u o'sha avtomobilmi, transport vositasi o'sha rentgen apparatdan o'tganda o'sha yerda tuynuklarigami, bekitilgan narsalarni, o'sha noqonuniy mollarni, tovarlarni olib kirayotganmi, olib kirmayotganini o'sha yerda ko'rish mumkin. Keyingisi bu temir yo'l, dengiz konteynerlari, treyleri va refrijeratorlarni ko'rikdan o'tkazish majmuasi. Oxirgisi bu avia konteynerlarni ko'rikdan o'tkazish majmualari bor. Bu barchasi o'sha rentgen apparatlari o'rnatilgan, hammasi ko'rikdan o'tkaziladi. Endi yana bitta bu qidiruv texnik vositalari, mana bilasizlar hozir juda ham ko'p noqonuniy tovarlarni olib kirishga urinadigan ayrim shaxslarimiz ham bor. Shuning uchun mana shu qidiruv texnik vositalarini o'sha barcha postlarda o'rnatilgan, ular o'sha yuklarni, bagajlarni, xalqaro pochta jo'natmalari hammasi o'sha bojxona nazoratidan o'tish uchun mo'ljallangan texnik vositalar majmuasiga kiradi. Endi qiyoslash texnikasi bu yana bir marta aytaman, bu yerda o'sha olib kirilayotgan tovarlarning muhrlari, plombalarni to'g'rilash, qimmatbaho metallarning probasini qayta ishlash, qimmatbaho toshlarni tekshirish, narkotik moddalarni dastlabki qiyoslash, tekshiruv o'tkazish, banknotalarni haqiqiyligini tekshirish uchun ishlatiladigan qiyosiy texnik vositalardir. Keyingisi bu ko'p marotaba kattalashtiruvchi optik lupalar va ixcham mikroskoplar shu jumlasiga kiradi. Endi bu yerda men qisqa qilib aytaman, har bir bojxona TIF bojxona postida o'rnatilgan tekshiruv zonalari, ya'ni olib kirilayotgan barcha tovarlar qanday tekshirish sxemasi chizilgan. Bu yerda mana ko'rib turganingizda kirib kelayotgan transport vositasi ko'rikdan o'tgandan keyin postdan chiqish huquqi beriladi. Endi bu yerda mana bojxona ko'rigida avtomobillarni qanaqa tekshirish, qaysi tarafdan tekshiriladi, nimalarga e'tibor berish kerakligini bu yerda mana bu slaytimizni ko'tarib ko'rilgan, bu yerda o'sha O'zbekiston territoriyasiga olib kirilayotgan tovar va transport vositalariga tuynuklari qatta nimasi borligi har bir bojxona xodimi o'zi o'sha o'qish davrida o'sha nima deydi bilgan bilimlari orqali tekshiriladi. Mana bu yerda ko'rib turibsizlar, barcha o'sha avtomobil qatta olib kirilayotgan tovarlarni qatida nima turganini taxminan ko'rsatib o'tilgan. Endi bu yerda mana ikkinchi slaytimizni ko'rib turibsizlar. O'sha bojxona ko'rigidan olib o'tilayotgan transport vositalarini
tuynuklari, qayerda nima bekitadi, qachon kim qanaqa bekitganligi to'g'risida qisqacha men ma'lumotni berib o'tganman. Endi bu yerda axborotlarni to'plash va bojxona informatsion markaziga yetkazish, bu yerda mana axborotlarni to'plash, radio kanallarga uzatish, axborot yetkazish vazifalari o'z ichiga olgan. Endi faksimile va telefon jarayoni vazifalarini bu yerda men qisqacha qilib o'tdim. Hurmatli talabalar, endi bize o'sha bu temani hali yana davom ettiramiz, çünkü bu temamiz juda ham katta tema hisoblanib, bu yerda axborot juda ham ko'p. Keyingi mavzularimizni yana qaytib ko'rib chiqamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.